Sizga yoqimli ishtaha. Rahmat. Limon yaxshi ko'rar ekanmi? Qani? Og'zim teshik emas. Yo'q. Og'zim teshik emas. Kimingga yoqadi? Sani o'ylayapti do'sting. Rahmat, do'stim. Rahmat, do'st. Chin do'stlar yo'g'ingda do'st. Yiqilgan chog'ingda do'st. Qatdan ishlasam ekan? Endi mana bu shart. Yo'q. Yo, o'tidan tishlama, o'rtasidan. jindan tishlab, pichog'i bor o'tda. 3 marta tishlaydi, to'g'rimi? Yangi san shartlar o'ylab topganmisan deymi o'zing shartlar. O'chog'ini ham ishlayman. Albatta, kasal bo'lmaysan. Biza qaysi bir ma'noda kelayotgan mehmonlarga sog'lik ulashmoqdamiz. Tilim sepib chiqdi. Давай. Oradan yillar o'tdi. Ham ko'shanib. Давай, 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 давай. Hidi chiqdi lekin. Yo. Ko'zlar tepaga tortib bor. Vujudi barkamol quchoqlab ol deydi. Давай. Bu menga kuch beryapti, bilmayapsizlar. Albatta. Keyingi shartni ko'rsatsam bu kuchni. Ichida shamchiroq bor edi. Давай. Hazillardan siz ham kuch berayotgan. Yaxshi. Давай, давай, давай. Hammasini kutyapti, bo'la qol. U tishlamayapti, o'sha joyida bundoq. Yalab o'tiribdi ya. Jim turinglar. O Farina aytgandi, ovqat yeganda gapirmaydi. Ovqat yegan gapirmaydi. Biz yemayapmiz, san yeyapsan. Men yeyapman.